oldun yedim zalim. Şikaftan çıkkandan giyin, böldüm kuru toy oğlum. Sağolun oğlum. Kötün yok oğlum. Maxus TV, barcha yangiliklar birinchi bizda, keyin boshqalarda. Aziz do'stlar, Sharsharaning boshi Oqsuvdan sizlarga prenoy efirdamiz, 3000 metr balandlikdamiz tog' orasida. Alangalik salom hammaga va yaxshi kayfiyatlarni tark etmasin do'stlar. Yaxshiliklar uchrashaylik. Hammaga patishiklarga kelinglar, uyda yotmasdan patologga chiqib. Yangi kontent bilan agar siz uyda ham nima yotgan bo'lsangiz, juda katta tezlikni ekoturizmni rivojlantirish jarayonida o'z hissasini amalga oshirayotgan Azamat Jumayev ko'chirishasiz. Va menga, men sizni juda katta tajribaga ega bo'lgan aka-ukalarimiz va opa-singillarimizni milliy tansiq taomlar bilan taomlantirib, mazza qilib tog'i toshlardan dam olasiz. Avtobus o'zimniki, kulma. Negativlar. Ana bajarani qarang. Maysni avtobus o'zimnikiligiga. Jumayev Azamat, yaxshilab qaravor. Kim bor edi? Hurmatli do'stlar, ekoturizm rivojlanishi jarayonida o'zlarini katadan katta qismlarini qo'shayotgan aka-ukalar, opa-singillar va barcha-barchalarga alangalik salom. Yutong, tong video sevdo. Holi tayinu. Bo'lgani puling bo'lsa ko'rpangga qarab oyoq uzating. Shoshiling, Sharsharaga marhabo do'stlar. Спасибо компания Warner Brothers и 20 где-то в Кыргызстане. Джон Уильямс и наши друзья с России приехали. Поздравляем всех с наступающим праздником. Желаем вам счастья наилучшего. Дай Бог вам 100 лет жизни и здоровья. Россия, Узбекистан всегда дружба. Всегда, всегда, всегда. Давайте, ребята, жить дружно. Aziz do'stlar, assalomu alaykum aziz do'stlar. Sizni Bellur Bromblok suvlari bilan tanishtiramiz. Sizga buyrak og'rig'i, oshqozon osti bezlari, oyoq kasalliklari, buyrak kasa, prostataning, ay, mamaning oldiga borgan payti mana suv kerak bular. Bir butilkasini ichsangiz, bova zakarni bo'lib ketadi. Yana oldingidek boshlaydi. Aziz do'stlar, iching va sog'-salomat bo'ling. Do'stlar, tavsiya qilamiz. Halol va juda Bellur, u bizning shifo suvimiz. Sog' bo'linglar. Aziz do'stlar, dam olishning eng qulay va eng yaxshi joyi tog'da. Chunki kislorod bilan boy, chiroyli joyda. Aka-ukalar kelinglar va mazza qilib dam olishga harakat qilinglar. Yaxshi dam, mehnatga qandam. Aziz do'stlar, salom hammaga ertalabdan va palatkamizga marhabo. Bo'g'irlik kasbini tanlaganlar esa hamisha yutib chiqqan. Nima uchun? Chunki ularning qo'lida hamma shirin taomlanadi. Aziz do'stlar, ertalabki kayfiyat bilan, yaxshi kayfiyat bilan bozor kunda uyda o'tirgan aka-ukalar, opa-singillar va barchalarga yaxshi niyatlar bilan yozilgan dasturxonimizda o'tirganlarga alangalik salom. Sho'rvamiz esa 45 minutdan keyin tayyor bo'ladi. Keling, voy qalampirchalarini qarang. Voy zelinchalar, voy voy o. Yoqimli ishlari faqat pishgandan keyin. Kim barayo? Uxlab yotishdan oldin, uxlashdan oldin ajoyib bahorni ishni amalga oshirish kerak. Gullarga suv sepsangiz, kislorod ajraydi. Mazza qilib, men salqinda yotamiz. Aziz do'stlar, archaga ko'proq suv sepsangiz, ichiga kislorodni ko'proq beradi. Hammaga alangalik salom. Hozir yana bitta kontent sizlarga jo'natamiz. Xursand bo'lasizlar. Premyerga kiradiganlar kim bilar? Qarab turing, hozir kiramiz. Hurmatli aziz do'stlar, agar siz jigar shashlikdan iste'mol qilmoqchi bo'lsangiz, go'sht og'irlik qilayotganlarga, пожалуйста, mana sizga jigarlardan ajoyib va g'aroyib shashliklarni Kavkazki desak ham bo'ladi, mana siqlari katta-katta bemalol iste'mol qilishlaring mumkin. Agar pulingiz bo'lsa, albatta. Sog' bo'linglar. Assalomu alaykum. Qanday sog'sizmi? Yaxshimisiz? Mazangiz yaxshimisiz? Sizni ko'rgani keldim. Sog'ingmi? Yaxshimisiz? Mazangiz yaxshimisiz? Ushlanglar. Hammasizlar zo'rmisiz? Assalomu alaykum, hurmatli aziz do'stlar. Bizning qarab turadigan va kuzatib boradiganlar. Sizlar biz o'zimiz 3200 metr balandlikda sizlarga prenoy etamiz. Agar siz hali unda indimayotgan bo'lsangiz, juda katta tezlik bilan issiqni tanlab, shaharni tanlab, Sharsharaga tashrif buyuring. Qolmay shaharda toqatim, qishloq chiqargan odatim. Xohlagan bo'lsa otim, yo'q sayr ham darkor ekan. Sharsharaga ko'tarib yurish, yo'ldoshida agitolon qurish, yettinchi jadallarda tutish, bir daqiqa bozor ekan. Hammaga omad.
دوستlar سیز ارتباطتان گوشی اشتیا مکرز بلما، لیکن کوی گوشی او آدم که انرژی بله، اون چیه خالیستی نیو. سیبری بگید ما از این دوستان. چرا پنچه دیگر آنچنین بلنده؟ استاگر سوالف کویل نده. تا که پاستا نه آلا اونا پاس کنن خویاسیز. من ماشته اوتن لرده پیشش کرده. همه گلگالی سلام. خلاص پمینه. همه گه چشکه. بازار زکان نیستیم بازار. دوستان خیلی تون و بچه‌لرنیز که یکش چطور کرد ایمان اتفاق در فرزندانیز بخته که سلامت بودیم چراش کنچ دوستان سلام دوستانی یک تو تولی نزد دوستان ماکس اوستو